Tayyormisiz? Yuz, ko'z, yelka, qo'l, bel, yelka, quloq, yuz. O'tiramiz. Olqishlab qo'ying. Endi g'oliblar bilan talabgorlar o'zaro bellashadilar. Qani, kim chaqqon ekan, bilib olamiz. Tayyormisiz? Qo'l, yelka, ko'z, quloq, yuz, soch, ko'z, quloq. O'tiramiz. Olqishlab qo'yinglar. Tayyormisiz? Demak, g'oliblar bilan yana talabgorlarni bellashtiramiz. Yuz, quloq, ko'z, yelka, ko'z, qo'l. O'tiramiz. Kim birinchi o'tirdi? Tayyormisiz? Yuz, ko'z, bosh, yelka, ko'z, quloq, yelka, yuz, ko'z, yelka, bosh. O'tiramiz. Olqishlab qo'yinglar.